bugungi dushanba kun muborak bo'lsin va bugun xudo xolasa sizlar uchun zo'r istoriyalar bo'ladi. E'tibor bilan kuzatib turinglar. Sababi juda ko'pchilik tabiiy olmas akamizga bonuslarni so'rashayotgan edi. Inshaalloh hisoblab chiqib shu qarorga keldik. Chiroyli bonus qilib bermoqchimiz. Bonusimizni videosini video reels qilib joylayman. Inshaalloh hammaga kerakli odamlarga jo'natib tashlaylar. Sababi olmas sirkami bonusni kutayotganlar juda ham ko'p edi. Narxini tushirib bering, yo bonus qilib bering deyotganlar juda ham ko'p edi. Unga bir aksiyasini qilganimda ham shunaqa sotuv zo'r bo'lgan qizlar. Endi bu safar 10 taga odam qiynaladi deb boshqacha sal yo'nalish qildim. Inshaalloh bugun istoriyamni kuzatishda davom etinglar. Ertalabdan yo'lga chiqdim. Kosmetolog Sitorani oldilariga ketyapman. Yuzimni chistkasini o'sha skidka vaqtida qildirtirib olay deb. Hozir Sitoraga kirganda ham sizlarga ma'lumotlar berib o'taman.